Var. Hangi selamun aleyküm? Hangi selamun aleyküm? Demek bir gün render duruyor. Ne olsa da kalırsa. Demek bir gün render duruyor. Ne olsa da kalırsa. Tak tak, assalamu alaikum hamiye. Yasin sizler. Hop, ro'n ta chib olaylik, xudo xolasa boshlaymiz. Tak tak tak. Qalaysizlar o'zingizlar, charchamasizlarmi? Kecha stream qila olmadim, mancha. Vaqt bo'lmay qoldi, to'g'risi kechqurun. Shuning hisobiga. To'g'ri tushunasizlar. Biz render qilayotganimizda boshqa modellarning materialini o'shanga qarab material yasasak bo'ladimi? Da, bo'ladi. Nima qilsak bo'ladi? Safarali Karamatov. Assalomu alaykum va alaykum assalom hammaga yangi qo'shilayotganlarga. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar, charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa bugun zo'r dars bo'ladi degan umiddaman. O'tgangi safardan ham kuchliroq dars qilishga harakat qilamiz. Kamerani ko'pchilik aytibdi. Ozgina kattaroq qiling, keyin bo'limingni chiroyliroq vid qiling degandi. Mana qildim. Orqa fonda endi shuni rejalashtiraman, xudo xohlasa ofis bitib olsin, keyinchalik svetni yoqib sal качественныйroq joyda render qilaman. Hozircha bo'laveradi degan umiddaman. Ja, veb kameraga e'tibor bermaysizlar. Tak, demak biz boshlab turamiz. Asosiy mavzuyimiz bugun biz 3D uchun качественный oq fonga qo'yib render qilishni o'rganishimiz kerak. Keyin problemalar nima bo'lyapti? O'sha renderda asosiy narsa oxir borib taqaladigan narsa любой render bo'lyapti. Shuning uchun ko'pchilik so'radi. Telegramda ham apros tashladim. Yangi stream kecha tashladim, qila olmadim. Uzr, endi bugun qilyapman. Shuni hisobiga hamma aytyapti. Render qiling, chiroyliroq render bo'lsin deb aytyapti. Shuni hisobiga bo'pti, render qilamiz. Kim agar masalan qarshi bo'lsa, yo render qilmaylik, boshqa narsa qilaylik desa, mayli boshqa narsa ham qilaveramiz. Nu faqat keyingi darslarga hozirmas. Demak, renderda nimaga e'tibor berishimiz kerak va nimalarda ko'proq bilishimiz kerak va qanday qilinadi render aslida. Render tushunchasidan boshlab bugun bu gaplashib chiqamiz. Keyin yana eslatma, bu translyatsiya qoladi onlayn hozir bo'layotgan zapis bo'lib qoladi, kanalda ko'rishinglar mumkin. Podpiska bo'lmaganlar podpiska bo'laveramiz, aktivni tiklaymiz. Tak, bo'lmasam 3D Max render qilamiz. Blender emas. Tak, ketdi bo'lmasam. Kamerani osishini qo'yib olay. Tak. Aytmoqchi. Soqol qo'yaymi yo'qmi? Nima deysizlar? Hali kanalga tashladim, snapga. Soqol bor. Ya, o'zimiz ketaversin. Soqol bo'lmas ekan. Chiqsa yo'q, qani ketdik bo'lmasam.
Bismillahirrahmanirrahim deb. Xo'p, deylik bize bitta model olishimiz kerak. Render qilish uchun. Xo'p. Bitta tanlab olamiz. Chiroyliroq render. İlacı boricha. Deylik, menda bitta yasagan model bor. Qanaqadir g'alatiroq model. Bo'laveradimi shu model? Sizlarga to'g'ri kelaveradimi? Anurapini ham olaveramiz. O'shanga qarab keyin render bosaveramiz. To'g'ri kelaveradi desanglar bosdik, davay bo'lsa. Ovozim yaxshi. Uzilishlar bu narsalar yo'qmi? Hozir boshlaymiz, keyin shu bo'yi qolib ketadi keyin. Agar noto'g'ri bo'lsa. Plus qo'yib yuboringlar chatga, agar yaxshi bo'lsa, zo'r kelayotgan bo'lsa. Bu bo'lmasam boshladik. Like bosmaganlar bosaveramiz. Tak ketdi. Buni o'tganida translyatsiyada anvirab qilganga o'xshadik. Faqat boshqa modellarda. Bu modelda ham anvirabni olsak bo'ladi. Agar olinmagan bo'lsa. Yo, anvirab chist ekan. Hali olinmagan. Shuning uchun rezonga o'tib olamiz. Ya'ni sizlarga plus bo'lyapti endi. Men hozir bu yoqdan ochib qo'yaman. Hozir faqat maxni ko'rsatadi bo'lmasam. Tak, rezomi ochildi. Bu 2D proyeksiya, ya'ni Marvelous'ta ham bo'ladi-ku ko'pchilik holatda. Tak, hozir sizlarga garaj klavishani yoqib qo'yay. Bu yaxshiroq ko'rinsin. Nimani bosayotganim. Hoppa. Realize. Oldu. İşledi. Tak. Mana. Endi xullas mana shu modelni biz anvirab qilishimiz kerak. Onun için biz chok joyidan topib olamiz. Mana ichkariga kirgan chok kısmı. F2'ni basıp edge rejimiga o'tib olamiz. Bitta kesamiz ichkaridan mana. Kim bu yoqdan ham. Renderda professional emasman. Shuning uchun o'zim bilganimcha o'rgata olaman. Ancha masalan portfolioda ko'rayotganingizcha chiqadi xolos. Undan kuchli kachistada ya'ni o'zim bilganimda o'rgataman-da, undan kuchlisini men bilmadim qanaqa chiqarar ekan. Nu hozir to'g'risini aytish kerak. O'zim modelman 3D'dagi o'tmay qoldi. Bilmadim nimaga, shuni sababini qidirib yuribman. O'shaning uchun nariga Gelik vaginimiz ham to'xtab qolgan. Shunga siqilmay turasizlar. Xudo xohlasa yana bir to'g'ilab olsam. Osha qandaydir model qo'ymay qo'yganim hisobiga, tipa yangiligim hisobiga o'sha o'tkazmay qo'yapti modellarni. Mana anvirapini ham olib oldik. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana bitini kesib tashlasanglar ham bo'laveradi, qolsa ham bo'laveradi. Juda problema narsa emas. Mana bu narsa asosiy ko'zga tashlanadigan mana bu. Keyin mana bu. Shu ikkalasi bo'ladi. Tak, buni opsiyaga qo'yib olamiz, mundoqroq qilib. Ha, endi buni material bilan ishlashni o'rganamiz birinchi bo'lib. Ya'ni materialni ko'rishimiz uchun biz materialni ko'rishimiz uchun birinchi o'rinda render sahna kerak bo'ladi. Soqol qamiz. Soqolni olib qo'ydim. Endi qiziqishda qo'yib ko'rdim. Materialni nimadan bo'ladi? Corona renderda qilamiz. O'shaning uchun Corona MTL'dan foydalanishimiz kerak. Shunga V-Ray'chilar ham ko'rsa bo'ladi-yu, nu qisman
Vireyga o'girib oladi o'zlari qanday qilishlarini, ya'ni Virey material beriladi. Ko'p narsalar General Maps'dan qilamiz. Endi uni ham dars davomida ko'rasizlar hozir. Vireychilar bo'lsa Vireyda ham qilsa bo'laveradi, lekin Koronada качественныйroq chiqadi, chunki Vireyga nisbatan. Shuning uchun Vireyda maslahat beraman. Tak, bu zakazga yasalgan model. 3D'deki o'tgan. Shuni hisobiga bemalol dars qilib chiqaryapman. Agar masalan darslik qilib qo'ysanglar, 3D'deki o'tmagan bo'lsa, darslik chiqarib qo'ygan bo'lsanglar o'tmaydi. Chunki darslik bo'lib qoladi. Ya'ni закрытый доступ qilib turasizlar. YouTube'ga qo'yib, agar darslik qilmoqchi bo'lsanglar yoki portfolioga o'xshagan narsa qilmoqchi bo'lsanglar, закрытый доступ qilib qo'yasizlar boshida. Model yasashinglar. Keyin 3D'deki zakazga ham yoki kimdir qilgan bo'lsa, o'tib olgandan keyin do'stni открытый qilib qo'yaverasizlar. Iloji boricha shunaqa maslahat beraman. Bu o'tib ketgan, o'shaning uchun xotirjam render qilaveramiz endi. Tak, birinchi bo'lib bizaga nima kerak bo'ladi endi? Ko'rinyapti. Ochib qo'y. Zahot okna. Tak, ketdi. Material bo'limi. Va bizada mana hech narsa yo'q hali. Va sahna. Mana render scena. F10 ni bossanglar ham chiqadi. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz mana shu yerdan bo'ladi. Performance ga o'tamiz, fast preview denoising ni o'chirib olamiz. Buni sababi interaktiv renderda shipa boradi, shuni hisobiga buni o'chirib qo'yamiz birinchi o'rinda. Keyin common ga o'tib, razrешениеlarni mana bu yerga bir qo'yamizda qulflab qo'yamiz. Ya'ni birga bir render bo'lishi kerak. Shu yerga 2000 yozamiz. 2000. 3000 qilishinglar ham mumkin. Agarda sizlarni nimalar kuchli bo'lsa, kompyuteringlar kuchli bo'lsa, shu yerga 3000 3000 yozib qo'ysalar ham zo'r chiqadi. Kassetni render chiqadi. Mana shu nastroykalarni to'g'ilab olamiz, keyin mana bu yerga koronani qo'yamiz. Common'dan eng pastiga tushsak, assign render bor, mana shu yerga skyline emas. Ya'ni materialga o'tib turib, mana korona MTL bersak, mana qorayib qoladi. Ya'ni qorayib qoladi, shuni to'g'irlash uchun mana korona render qilib qo'ysak, mana endi o'zini materialni holatga o'tib qoladi. Endi pastiga korona render qila olmaymiz, shuning uchun skyline turibdi. Tak, birinchi bo'lib kul rangni bera olamiz materialimizni mana. Keyin orqasidan bitta dona turbo smooth berib qo'yamiz, uni ham poliga o'girmay turamiz. Mana choklar aktivlashib, chotki ko'rinish uchun. Tak. Endi shift F ni bossak, qandaydir ya'ni shift bilan F teng bosiladi. Anaqa rakursni to'g'irlash uchun oyna chiqadi. Ya'ni birga bir bo'ldi. Fayzulla nimani o'chirib qo'y? SMS kelyapti. SMS kelyapti, telefoningni o'chirib qo'y. Ctrl C bilan kamera qo'yamiz. Physical kamera tushadi. Mana bitta special specify fob degan narsa bor. Shuni 25 atrofida qo'yib qo'ysanglar Google Obzor degan narsa bor. O'sha narsa ancha yo'qoladi. Ya'ni nima demoqchiman? Qaranglar. Bu 45 turgan holatda mana bu keng bo'lyapti. Mana Google Obzor kattaroq olyapti. Buni yaqinlashtirsak mana bunaqa cho'zilib qolgan effekt bo'ladi. Endi buni kamaytirish uchun biz 25 20 atrofidan foydalansak, mana bu narsa qisqaradi. 20 ham normal. Tak, endi kamerani qaranglar. Buncha balanddan qo'yib yubormaymiz. Pastroqdan doira qilib, mana o'rtacha joyda olib olamiz. Va juda ham yaqinlashtirib qo'ymaymiz. Ya'ni bizada qoida bor edi. Kimdir bilsa, bilmasa tushuntirib qo'yaman. 3D emizadi. Xo'p, qani endi 3D mana. Hozir o'tib olay. 3D'dagi mana model qo'yayotganimizda mana hali yangi account, hali hech narsa qo'yilmagan. Mana bitta qoida bor. Prium model. Xo'p, mana. Renderda polniy sahnasi bo'yicha qoidalarimiz bor, ya'ni o'rtaga qo'yishimiz kerak, tepadan bo'lmaslik kerak, orqa fon bo'lish kerak, oq bo'lish kerak. Endi bizaga hozir kerakli narsa mana. Mana 5% qirg'og'idan joy qolish kerak, hech yo'q deganda. O'shaning uchun biz mana
buni hisobini olib 5% qolgizyapmiz. Hamma narsaga o'tsak, davra qilib sal to'g'ilab olishimiz mumkin modelni. Sal uglabzorni yonboshroqdan chaproqdan qilib bitta rakurs olib olamiz chiroyliroq. Ikkala joyini ham bitta, keyin tepa past teng bo'lishi kerak, bu ikkala tarafi ham tengroq bo'lishi kerak nisbatan. Juda ham kichkina bo'lib ketmaslik kerak model. Endi HDRI degan narsa bor. HDRI ni zo'rin tavsiya qilaman. Qayerdan olishdi demoqchi bo'lsanglar, mana Polyheaven degan sayt bor. Polyheaven. Mana. Polyheaven mana qayerda yozilsa kerak mana. Mana shu saytda HDRI'lar bor. O'sha yerdan men ishlatadiganini shu yerdan skachat qilganman. Ya'ni assets ga o'tib HDRI tanlasak, indoor yutib olamiz mana. Bitta tanlaymiz. Mana shu yerda Comic Cafe degani bor. Mana. Mana shuni skachat qilsanglar bo'ladi. 4K razrishingizda skachat qilsanglar shu HDRI'dan foydalanamiz. Ya'ni HDRI'da ulash uchun sahnaga o'tamiz. Senani bo'limiga o'tib turamiz. Keyin M deb bosamiz. Bu yerdan bitta maps ga, ya'ni general bitmap ga. Tak, bu yerdan HDRI ga ulab qo'yamiz mana Comic Cafe. Mana uladik. Endi buni maps qilib turib, generaldan Corona Correction degan tushuncha bor narsa. Ya'ni atrofdan sariq nur kelishi mumkin. O'sha narsani ozgina yo'qotib qo'yamiz. Saturation bilan ozgina o'ldirib yuborsak, ya'ni sarg'ayib ketishlari modelni rangini o'zgartirib olishi mumkin. O'shanga iloji boricha ozgina kamaytirib qo'yamiz. Single mapga o'tkazamiz bu yerini. Va endi buni nonga ulab qo'yamiz. O'shanda orqa fon HDRI bilan qoplanadi. Va endi qaranglar. Interaktivni yoqaman. Shunda mana kameraga o'tib olsak, mana qanaqadir освещениega ega bo'ldi. Nu orqa fon qora turibdi. Agar men buni o'chirsam, orqa fon mana освещениyani ko'rishingiz mumkin qanday turgan. Buni yoqamanda oqartirib qo'yaman bu yerni. Oppoq qilsak, mana o'zi avtomatik ko'rishingiz mumkin. Endi освещениyani ozgina to'g'ilab olamiz HDRI'ni o'zi bilan. Bu yerini 90 ga burishimiz mumkin mana. O'sha polni burilib ketdi. Aylantirib mana. Sariq nur kelyapti qayerdandir. Yo shu holatda tursa ham bittagina light qo'shishimiz ham mumkin. Ya'ni mana bunda turgan holatda koronaga o'tamizda bitta light olamiz. Shu yerda bittani rectangle qilamiz. Topdan qarab turib shunda bitta light chizamiz. Endi buni mana bunaqa kamera o'tib ketavermasligi uchun interaktiv deb turganda qulflab qo'yamiz. Endi bu sahnalarga o'tsak mana hech narsa bo'lmaydi. F3ni bosib bundan chiqib olib endi lightni to'g'ilab olamiz. Hamma ishlayapti. Hozir savollar bo'lsa yozib turinglar. Hozircha bitta o'zimman. Bir orada bo'shaganimda savollarga javob berib, sekin-sekin ko'rib chiqaveramiz. Lightni mana 45 gradusda qo'yish kerak iloji boricha. Doro qilib mana. Tekkizroq qilib turib 45 gradusda mana doro qo'yamiz. Grey holatda material yorug'ligi to'g'ilab olsak ham zo'r bo'ladi. Keyinchalik masalan tushmay qolishi mumkin. Endi buni doro qilib turib orqadan bersak ham bo'laveradi. Bilmadim, menga mana shu holat ko'proq yoqadi освещениеda yoki mana bu yoqdan bersak ham bo'ladi doro. Faqat bir tarafni ozgina kuchini kamaytirib qo'yamiz. Kamaytirib qo'yamiz. Shunda mana ikkala tarafdan освещение bo'ldi. Bu o'rtada turibdi modelimiz. Demak, biz hozir освещениyani to'g'ilab oldik. Endi bu modelni renderda, mana bunaqa korona oldin renderda
Mavjuddagi nastroykalarni ko'rib olishimiz kerak. Kontrast degan tushuncha bor. Mana. Mana buni oxirgisi kontrast 5 gacha ko'tarasizlar xolos. Boshiga 3 qo'yib turamiz. Keyin sharpening blurring bor. Shuni mana bu joyini 0 qilib qo'yamiz. Bu yeriga esa 3 qo'yib qo'yamiz. Качественный u tagigacha ko'rsatishga yordam beradi bu. Agar juda ham качественный bo'lib ketib qolsa, shunga 2 qo'ysangiz sal sglajivanie qilib yuboradi. Shu bilan asosiy nastroykalarimiz ham tugadi. Освещениеni qo'yib oldik. Ya'ni освещениеda e'tibor berishimiz kerak, bu yoqdan ozgina ko'proq nur, bu yoqdan sal kamroq kelishi kerak. Shunda mana bundoq kelib, bu yoqdan ham ko'rinib, ya'ni mana mamlarni anchagina to'g'ri qo'ydik, tepa pastini. Keyin yana ham buni PNG sahnani chiqib turib, Photoshopda ham obrabotka qilamiz bir ikkita joyini. Demak, mana освещение tayyor bo'ldi. Освещениеda kimda qanaqa fikr bor, shuni bir yozib qoldiramiz. Assalomu alaykum hammaga, yangi qo'shilganlarga. Va alaykum assalom. Soqol qani? Soqol olib qo'ydim aka. Xo'p. Chap tomonda ishlatdik. Ishlatdik aka. Aha. Okdan boshqacha fon ham qilsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Ya'ni qanday? Kulrang qilsak bo'ladi, keyin qora qilsak bo'lar ekan. O'sha 3 xil rang berilgan. Qora ko'proq освещениеlarda, keyin qanaqadir yorqin modellarga ko'proq qora qilsak bo'ladi. Anu agar modelimiz oqdan boshqacharoq rang, ya'ni yorqin bo'lmasa, orqasini oq fon qilsak bo'laveradi. Endi kontrastda ishlashimiz kerak, ya'ni kontrast degan tushuncha bor. Ikkala tarafni bir-birini qilib cho'tki chiqsa kerak. Ha, xuddi shuni. Model oq bo'lsa, qora fon qilsa cho'tki chiqsa kerak. Точно cho'tki chiqadi. Chunki ko'p holatda shunaqa qilinadi. Mana o'zimiz 3D-dagi o'tsak ham xuddi shunaqa. Ya agar qizil bo'lsa ham qora fon qilsa dahshat chiqadi. To'g'ri, to'g'ri aytasiz. Zo'r chiqadi. Endi renderda holatiga qaraymiz, lekin ko'proq maslahatim oqni ishlatinglar. Qora faqat o'shunaqa. Oqroq, ochroq narsalarga ishlatib qilsanglar bo'laveradi. Kamera yaxshimi? Uncha o'ta katta bo'lib ketibdi menimcha. Sal mana pastga turib qo'y. Absurdda ko'rinmay qolyapti. Tak. Mundoq qilib qo'ysam mana. Nastroykani tushunib oldinglar. Light bilan ishlashdi ham. Nu, HDRI nimaga qo'yildi hozir bu yerda? Agar light ishlatsak ham bo'lar, lekin HDRI nimaga qo'yildi, savol. Kim biladi? Agar HDRI'da nimaga qo'yganimiz bilmasanglar, atrof muhitda освещение sal ozgincha boshqacharoq bo'ladi nisbatan. Demoqchi bo'lganim, light bilan ishlayotganimizda, realni holatdagida qilib barbar освещение chiqarish qiyin, shuni hisobiga HDRI qo'ysak qanchadir nisbatan rasmda o'zi yorug'lik keladi. Yetmagan joyiga ozmuncha masalan kerakli joyiga light qo'yib ishlatishimiz mumkin. Keyin temir modellarda temir narsali modellarda ko'proq cho'tkiroq effekt beradi. Ya'ni atrojeniya qaytarayotganda light bilan ishlasak, ya'ni light modellar demoqchi bo'lganim, освещениеniki lyustra, bra, har xil boshqa-boshqa yorug'lik, keyin metal narsalarda ishlatganimizda освещениеda shu muammo bo'lmaydi. Qisman atrojeniya qaytarishi bilan realizm oshadi. Sizlarga buni yaxshiroq tushuntirish uchun mana 3D-dagi o'tamiz. 3D-dagi o'tganimizda mana hozir ko'rsataman. 3D modeliga o'tib turib. Xo'p. Metal narsalar освещениеga o'taylik tinchgina. Освещениеda qadiysmi? Любойni tanlaylik. Ya'ni mana ozmuncha HDRI ishlatgan qilganini hisobiga mana sal pal qaytaryapti. Mana HDRI'da narsalar atrojeniyasini. Agar bo'lsa. Lekin mana shunaqa effekt beryapti, menimcha HDRI bor. Aminiyam bor, agar adashmasam.
Da tochini ayta olamanmi? Nisbatan shunaqa effekt beradi HDRI qo'ysanglar Lite da. Agar yo'q qo'ymayman desanglar Lite o'zi bilan ham chiqarsa bo'ladi, lekin qandaydir qoraroq effekt berib qo'yadi. Ya'ni tilla rang tochni bo'lib chiqmaydi. Ana masalan men bunda ham zo'r chiqqan. Men bitlarda tilla rangida sushenyalar bilan. Bu bola menimcha o'zbek bo'lsa kerak. U mana kakras qaranglar. Bugun число 4 bo'lsa, 3 kun oldin ochilgan ekan. O'sha 7 ta modelni o'tkazib qo'yibdi. Oson oson modellar. Просто render классный bo'lgani uchun. Tırs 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 o'tib ketgan. Malades. Hop. Tak tak tak. Mana. Xullas ko'rishinglar mumkin. Asosiy narsani качествоga e'tibor beringlar. Renderda eng asosiy narsa качествоni zo'r qilsanglar, menimcha o'tsa kerak. Lekin ko'proq holatda akkauntga ham qarayapti 3D-da. Shunisini ham e'tibor berib, iloji boricha to'xtatib qo'ymanglar. Render studiya shartmas shekilli HDRI bo'lsa. Shartmasam HDRI-ni qo'ydik mana boshida qilib qo'ydik. Agar shunaqa narsa qilsanglar, mana sizlarga hozir men render studiyasi qildim. O'zim noldan tayyorlab oldim. O'zini 3D-ni render studiyasi ham bor xohlasanglar, uni qo'ysanglar ham bo'laveradi. Faqat uni HDRI yo'q, prosta qo'ying. Render qilganimda multfilmga o'xshab qolyapti. Realni chiqish uchun ko'proq nimaga e'tibor berishim kerak? Освещениеga e'tibor berasiz, keyin materialga. Zayniddin Turg'unboyev ekan. O'sha aka savol beribdilar. O'sha material bilan освещениеga e'tibor bersangiz, ko'proq narsa render chiroyliroq chiqaveradi. Keyin nastroykani ko'rib chiqdik-ku bo'yi. Mana mana narsa, ya'ni koronada ambijoyatini, kontrastini chiqarasizlar, keyin mana bu yerda sharpening, bluringni, bir ikkita nastroykalarni deb qo'ysanglar, o'zi chiroyli chiqaveradi. Xo'p. Endi. Biz material tayyorlashimiz kerak. Material uchun bizga birinchi bo'lib tekstura kerak bo'ladi. Ya'ni qanaqa teksturalar kerak bo'lishini hozir sizlar bilan mana bu yerda o'zida ko'rib olamiz. Materialimizda nimalar mavjud va nimalar qo'yishimiz kerak. Diffuz kartaga tekstura ulashimiz kerak, mana diffuz color'ga, keyin reflection'ga. Reflection shu fabrikda reflection kerak bo'lmaydi. Nu yog'och, temirlarda ishlatasizlar reflection glossiness'ga. Keyin bump kerak bo'ladi hammasiga. Shu uchala narsa bilan materialimizni chiqarib qo'ysak bo'ladi. Qolgani endi shart emas. Iyordi nimada qo'shasizlar? Karta qo'yilmaydi, uni ham oshirsanglar temirlik xususiyati oshib ketadi. Ya'ni mana ko'targanimiz sari bu temirga aylanib ketaveradi. Mana glossiness'ni ko'tarishimiz kerak. Mana temirga o'xshab boraveradi mana. Borgan sari temirlashib, отражение qaytarib, shu temirga o'xshab ketaveradi modelimiz. Endi buni o'chirib qo'yadigan bo'lsak, haqiqiy temirga aylanadi. Hop, oyna modellari ham xuddi shu mana shu Fresnel Iordan chiqariladi. Refraction endi mana bunaqa oyna. Bu ko'zgu mana bu narsa. Mana buni ko'tarib turib, mana buni tushirsak, bu ko'zgu bo'lib qoladi. Atrajina qadar. Bu endi rostdan oyna bo'lib qoladi. Refraction shaffofligiga javob beradi. Bu narsalar endi hozir fabrikda kerak emas. Shuning uchun biz bularni nol qilib qo'ydik. Endi diffuz karta topamiz ekan, keyin bump karta topamiz ekan. Normal kartani o'sha bumpga ulaymiz. İki xil, üç xil karta kerak bo'ladi. Keyin reflection karta. Tak. Endi ketdi bo'lmasam. Biz teksturani qidirishni boshladik. Fabrik, mana Google'da o'zidan qidiryapman. Tekstur. Mana qiz seamless degan tushuncha qo'shib qo'yamiz. Ya'ni beshovni degani. Shovni, beshovni farqiga borish uchun biz ko'proq mana kattaroq kachestodagi, ya'ni mana bitta kachestosi yodiladi 1300 ga 1300 ekan. Shuni kattarog'ini olishga harakat qilamiz. Bizaga hozir qanday narsa, ya'ni qanday tekstura kerak desanglar, qandaydir hozir ko'rsataman 3D-dan birortasini olib. Tipa mana bunaqa narsa material berishimiz kerak. Mana bunaqaroq, faqat rangini ozgina boshqaroq qilib qo'yamiz.
Shuning uchun shunga mosroq bitta tekstura qidiramiz. Mana buni ham ishlatsak bo'laverar ekan mana mashina. 1300 ga 1300 ekan. Endi biz buni Photoshop'da ochib olamizda. Photoshop'da ochib. Endi Photoshop'da ishlayapti dedim. Hozirgina preview tayyorladim. 2K qilib, mana 2K ga 2K qilib bitta oyna ochib olamiz. Endi mana shuni kopirovat qilib turib tashlaymiz bunga. Chekkasiga qo'yib, Ctrl T'ni bosib turib, mana kattaroq qilamiz. Photoshop bo'lmasa, mana ustanovka qilinglar. Photoshop kerak bo'ladi. Tekstura ustanovka qilgan, tekstura bilan ishlayotganimizda. Mana fabrikni ko'ryapsizlar, qanchadir qisman bunaqa salpa u joyda chiqqan joylari bor. Agar bu yoqmasa, bir ikkita variant ham olsanglar bo'ladi. Bunday ochib boshqa boshqa holatda. Endi bu bizga hozir somonga o'xshagan g'alatiroq nimalar ekan. Teksturalar ekan. Mana bunaqa yastulaga ishlatiladigan teksturalar ham bor ekan. Bular ham mana sariqlar ham yaxshi ekan. Asosiy mana bu narsasiga e'tibor berishimiz kerak. Mana bunaqa tilingi. Qanaqa uzori bor bularda, ya'ni qanaqa xususiyati bor bu fabrikda. Mana bunaqa teksturalar olmanglar. Bir taraf osvещениеli, bir taraf qorong'i o'qib. Ular ham g'alatiroq effekt beradi. Endi mana bunaqa kachistosi kam, ya'ni kachistosi kichkina tekstura chiqaversa, instrumentga o'tib turib, razmerda большой qo'yib olishimiz kerak. Shunda kattaroq kachistvali teksturalar chiqadi. Mana 2000 2000 уже сразу aytib turibman, mana chiqdi. Tak, premium vektor debdi. Xo'p, izlaganingda mana yaxshi tekstura chiqmaydi. Agar kimdadir masalan teksturalar to'plami bo'lsa, o'shandan ham foydalansa bo'ladi. Menda ham bor edi. Hozir yana bir qidirib ko'raman o'zimda. Keyin Telegram kanalga tashlab qo'yaman, agar turgan bo'lsa. Fabrik saqlanib qoldim. Qaydandir topib. Hozir bu yerdan zo'ri chiqmayapti. Da vot. Mana bunaqa fabrik nima top qildim. Kimdir bergandi mana. Kachistinni teksturalarida mana har xil rangda. Mana 5-6 xili bor. Faqat diffuzga ishlatsak bo'ladi mana. Menga mash rangdagisi kerak hozircha. Photoshop'ga tashlaymiz bunu. Buni kachistvasi 1K ekan. Endi shunga biz ham 1K'lik oyna ochishimiz kerak. Shuning uchun agar yangitdan ochib yurmoqchi bo'lmasanglar, mana bu kitobga mana kopirovanie qilib turib tashlasanglar, o'zi avtomatik yangi oynaga ochiladi. Endi buni qulfdan ochamiz. Mana kuchli emas ekan, u taylinga bor bir chiroyliroq effekt beradi degan umiddaman. Endi biz buni normalini chiqarishimiz kerak. Diffuzi bor, tayyor. Endi normal kartasini chiqarib olishimiz kerak. Uning uchun filtrga o'tamiz. 3D ga o'tib turib, создать карту нормалей degan narsa bor. Shuni chiqarib olamiz. Okay. Kimdadir video karta kichikroq bo'lsa, buni chiqarishni maslahat bermayman, chunki kompyuter ila otib yuborishi mumkin. Mana bu masshtabni detalini ozgina kichraytiramiz. Mana. Ko'rishinglar mumkin mana. Ko'targanimiz sari bu narsa mana bo'rtib boraveradi. Razmetya bor, ya'ni mana bunaqaroq qilib blur effect, ya'ni xiralashtirib tashlaydi, uncha muncha kachistolari yaxshi chiqmay qoladi. Shuning uchun iloji boricha sal ozgin muncha chiqsa bo'ldi. Fabrik uncha muncha bo'rtmagan, bilasizlar. Shuning uchun mana shu effekt yetadi deb o'ylayman. Ya'ni yaqinlashtirsak mana bunaqa sal effekt chiqdi. Endi buni saqlantirib qo'yamiz. Shu yerga fabrik. Hop, normal deb saqlantirib qilamiz.
Normal karta çıkarıp aldık bana. Şimdi bu ikalasını üşüyemiz. Material yasaçtı başlayalım yani doğal olsun. Yani ikala teksturan taşı aldı bittasını. Az normal çıktı. Şimdi ben bunu taşı alışmış ki. Yani diffuse. Bitmap ki koyasılar mı? Karona bitmap mı? Farkı yok. Diffuse gittik ki ulaştıramız hazırca. Hop. Şimdi bunu. Yani bir de ucu otomatik korundu bana. Hop. Şimdi. Sıra zaman bitti. Tiling'in tuğla alışımız gerek. 3 tiling birsek benim için normalini bu sekere. Ya 2 mi? Ya 2 az yine. Ama bu öyle kem yok şey yaptım. Yenge 2 yarım kılamız. Hop. 2 yarım ki 2 yarım kovaldık. Realini halıttayı. Narsa çıkış yeri yani. Stalpel. Yok 3'ünü almalıyken benim için. 3 yani bir de diffuse karttan uzun olayım ben hali hop ama bir de kayıt aralışlar gidecek köp sezilip kalı yaptı ama öyle ben şu halette şu yaptıramız yeniden bunge bump tool'imiz. Pump diye ben şu 3-3 koyup koyalım şimdi tiling'ini. 3-3. Yani ben şu halette bir de map açalımız. Yani general'dan fall off diye fabrik bilen işler için. Yani bunu map bir yoluyemiz. Yani otomatik kursiyle kandedir memnun kıyafet veren. Nur çüşetken şeyleri kemeyip köpeyip. Tak. Yani şu halette biz ne yapalımız gerek? Bunu alamız, kopya kılamız. Shift bulan. Map 2'ye uleyemiz. Ya ki eğer yok ulamayman deseyler başka yolu yan var. Bu birinci yolu. Mehmet'ten output götürüp bunu bir yarım yıl kurtarıp koyamız. Yani teksturanı yarkilaştıramız az önce. Şunu hesabı da yani ben daha yani nur çetkenceyler anca sal yarkilaşadı. Nur çüşme etken ceyla bu ise. Ancak uzunu tuvalette kop gitmedi. Benim tekstür yokmadı bu. Yani başka değişik makul yani. Bunu tiling sezilip öyle yaptım. Ancak yine. Usta da işleş gereken. Yani rengini verip göreyim ikene. Tak. Uçurtturamız hazır. Yani bundan hem kopya kalıp. Tiling sezilip kola yaptı ki kök rengi için kandidir yok mu yaptı mı? Çıralı yara o rengi de gelirsem tarlaşımız kere. Hop. Şimdi bunu daha kısa gelin bu arada eğer fabrikte işletkenimizde de. Maps'ki oturup durup General Color Correction diye narsa var. Şunu uleyimiz. Yani otomatik kontrol branşesiyle otomatik kullanadı. Kontrol branşesiyle şunu tık koydum halas olsun. Ki yani bir tane MQ uleyimiz. Şimdi bunu ikincisi geçirip duramız. Ki bundan çıkıyor yani. Bundan tartıp durup yani birincisi ulap koyalımız. Hop. İkalası buldu. Şimdi bu yerine bu yerine. Advanced ki oturup Advanced ki. Niye katı yaptı? Kendim durum stream böyle etken için. Az yine katı bir şey yaptı. Kontrastı bu rubi eşki kutramız. Hop, şimdi benim için anca yaxşıra efekt çıksa gerek. O yaxşıra efekt çıktı, çıkış geliyor. No, endi. Buru 5 mas şunu buru 3 kalaylı. Mahmut'ta görü alışımız gerek. Kanaka fabrikte kanaka narsala çıkı yaptı yok şunu. Etibar verişimiz gerek. Yendi bu arada. Tiling'ini 2 kalamız. Bunu uşak dururamız. Bunge yendi 12 normalini hem
az içmez. 2'den koklayalım endi. 3 koyu var ben. Tak. Çünkü ilacı var içe. İtibarlı rab olup. Şu tiling'i diyeyim. Yani çenesi yatardı. Problemi. Okey. Ot. Tipi kısmen şuna kadar efekt bir arada. Şimdi ben bunu ko'tarib ko'ramiz. 5 ga qaytish istedim deya qilib. Va tekstura простой bo'lgani hisobiga mana effekt berilmayapti bizga mana nastroykalar zo'r bo'lgani bilan. Ya'ni teksturani o'zini nimasi yo'q. Kuchi yo'q. Shuni hisobiga mana bunaqa razmitiroq, g'alatiroq narsa chiqyapti. Вот, kelinglar endi mana narsa qilamiz sizlar bilan. Bu endi ozgincha g'alatiroq usulida. Agar masalan zo'r качественный tekstura topasanglar, zo'r ish beradi. Agar salmdorroq bo'lsa, g'alatiroq effekt chiqadi. Deylik, mana mana shuni o'zini ham sahnaga tiqib ko'ramiz. Photoshop'da mana shuni bilan ham ishlab ko'raylik. Hop. Mana buni o'chirib turamiz dedi. Mana buni qo'yamiz. Bu bilan ham ancha zo'r ish qilsak bo'ladi. Файл сохранить как JPEG. Endi bitta diffuz kartamiz bor. Shu bilan materialimizni to'g'rilab ko'ramiz. Ya'ni bunda ham xuddi shunaqa material Corona MTL. Bu yoqqa ko'taramiz-da. Diffuzga ulaymiz. Bu yerda map general falloff. Buni ham map 1 ga ulab. Bu yog'ini maps general color correction. Hop. Ulaganimizdan keyin endi buni map 1 ga ulab qo'yamiz. Shundan keyin mana buni ozgincha advanced ga o'tib turib kontrastini oshirib qo'yamiz. Effekt, bunaqa yaltiroqroq effekt chiqishi uchun colordan iloji boricha shuni 5 ming qilsak ham bo'lar ekan. Вот. Endi bunga masalan material berib olishimiz kerak. Mana berildi. Вот tiling'i anchagina kichkina ekan. Shuni hisobiga endi biz 5-5 qilsak ham menimcha tiling zo'r tushsa kerak endi. Agar seamless bo'lsa, ya'ni 5 sho'rni bo'lsa teksturamiz. Anchagina mazza qilib ishlaymiz. Hozirgindaqa bundan oldingidaqa teksturada, ya'ni xatoliklar ko'rinmaydi uncha munchaga. Вот. Именно вот айт шуны айтуды мана уже 5 шоуны мас деген почти яна билинят. Яна борган сары көтәрешимиз хисабыга яна бу камей барыурады. Вот энди карайлар. Шу ярда. Мана муну өзүнү өзүнү хусусиятын түшүрөмүз анчагына. Яна кара карароо кылабыз. Ya'ni bu yoqda endi mana главный effect light'lar bilan to'g'rilanib ketadi. O'shanda ham mana fabrikni ko'ryapsizlar, juda ham katta, bundan ham kattaroq qilishimiz kerak. Endi qaranglar, buni show'ini to'g'rilash uchun doro qilib turib, teksturaning nimasini ko'paytirib olamiz. Endi mana сохранить как zek. Menimcha yaxshi bo'lsa kerak. Ya'ni kattasi buzilmagan holatda bo'ladi. 2 barobarga ko'payib ketadi. Ya'ni tilingni oshirib qo'ydik. Photoshopda o'zida. Mana ozgina yaxshilandi. Kattasi. Вот. Qisman sal-pal yaxshi bo'ldi. Endi mana bu yerga bump yetishmayapti. Normal kartalar bilan bump ozgina ishlov berish kerak. Va falloffni nastroykasini ko'rib qo'yish kerak oz buncha. Endi falloffnikini ko'rishimiz uchun biz bunga nuqta qo'yishimiz kerak.
va nuqta bilan ishlashni boshlashimiz kerak. Bizye kısmı tutturup bizye korunun bizye korunun kılığımızda bunu nokta sana ben böyle Fall of Tiken oyunu yapmam şimdi bunu doğru kılıp tak prosesör ile güçlü bu ilişkiliği az mınca render kılıyken de şu prosesör yakaraladı az önce numara 7 mağçılığı rabusu Pilin asla render'de. Mana ko'rsanglar endi fall off berish effekti ozgina kamaydi. Shuni hisobiga bizani materialimiz mana bu yerda g'alatiroq bo'lib qoldi. Tak, endi buning 2 qo'yamiz. Kontrastni oshirish uchun. Вот. Yani bu taraftan kelayotgan svet sal oqartiribroq keladi. Amtlarga qanaqadir kuchliroq efekt beradi. Teksturamiz ham ancha-muncha yaxshilashib qoldi. Endi ya agar men normal map chiqargim kelmayapti, bumpni o'zidan foydalanaveraman desanglar, uni ham yo'li bor. Mana bu yerda yana bitta maps'ga general color correction qo'yamiz-da. Bunu bump cube'a koyarız. Tabi bunun saturation'ı var. Şimdi dakikamızı uçurup koyarız. Ahir geçsin. Bir svet ne yapıp oladı? Yani görüş ilan mümkün. Bortup çıkan bula. Break'te cayılar. Sıra sezili yaptım. Kısmen salpalı bortup bana işte o biriyle yaptı. Ya bir olay da ye bana. Tak. Ben bu narsa bana karalaştıra diyen efekt. Yani ben katta da yanıp getip olsa yani kana kadar hususiyet bulsa bana şu narsanı oynayıp yanışlarını az yine kurtarışıyla mümkün. Ya ki ben asıl şeyini yetmiyor olsa ben bana opsiyon kurtarışıyla opsiyon yararlı Lekin asli şeyini shu holatda turgani ma'qul. Ja yarki qormanglar. Iloji boracha mana shunaqa sal cho'rniroq, qoraroq holatdan foydalansanglar bo'laveradi. Tak, mana buni ham ko'rib oldik endi. Buni normali brightness dan ko'tarsak, brightness ko'tarsak ish berishi kerak. Az mınca kamaytirib olamiz. Yani oq bo'lgan sari mana bu normal ishlayveradi. Qora joylari bo'rtmaydi, oq joylari sal pal bo'rtadi. Ya'ni o'sha narsani teksturani biz mana bu yerda chiqarib oldik. Jo mana brightness ko'payib ketibdi. O'rtaga qo'yib qo'ydik, mana normalniroq bo'ldi effekt. Xo'p, endi qaranglar. Shu holatni qilib oldik. Mana yana bitta narsa qo'shsak bo'ladi. Endi mana Google'ga o'tib turib 4 maska bor. Черно-белый. Текстура грязи deb yozilgan, ya'ni tekstura грязи. Грязи. PNG. Yok, PNG emas, grazini o'zi kerak. Ya'ni instrumentiga o'tamiz, большой qilib qo'yamiz. Birga bir degan mana ham qo'shib qo'ysak. Yok, birga bir chiqmadi. To'rtburchakroq effektniroq karta kerak bizga. Maşin o'zi ham zo'r bo'ladi mana. Rabochiy stolga sahnani qilib oldim mana. Endi buni pokazat papka qilamiz. Kompyuterim qotyapti ozgina. OBS bilan ikkalasi teng ishlayotgani uchun.
Tak, hozir streamni ko'rib olay. Stream yaxshimi? Uncha muncha qotishlar bu narsalar yo'qmi? Video karta qanaqa sizda? 750 Ti. Shuncha kuchli emas, shuni hisobiga ozgincha qatayapti deb o'ylayman. Nimada muammo yo'qmi? Zadershka, poddershka bo'lmayapti. Qatib netishlar streamda. Yaxshi bo'lsa plus qo'yib olinglar chatga. Yana bir o'zim ham tekshirib qo'yishim kerak. Chatda hamma jimjit bo'lib qoldi. YouTube translyatsiya bo'lyaptimi ikkinchi qilib? YouTube translyatsiya. Yaxshi, yaxshi. Chatda nimadir kamayib ketibdi odam. Davay, davay, bo'lishib tashlaymiz odamlarga. Yaxshi, yaxshi, zo'r. Effekt yaxshi chotki ozgina skучныйroq bo'lsa ham xudo xohlasa foydali dars bo'ladigan umiddaman. Так, yaxshi universal world. Так, ketdi bo'lmasam. Hop, nima qilyatuvdik? Ha, mana bunaqa 4 maska oldik. Endi buni mana bitta general qilib turib composite degan nimamiz bor. Kartamiz bor. Buni diffuse'ga ulaymizda. Layer 1 qilib bunga ulaymiz. Вот. Endi bunga ikkinchi sloy ochamiz. İkinci sloyga, ikinci sloyga. Hamini ulaymiz. Va buni. Mana bu colorga o'tkazib turib tiga 50 qo'yamiz. Hop. Normal turursin. Yo, buni 50 ga tushirmas ekanmiz, buni 100 turar ekan, tepasini mana o'ynar ekanmiz. Ya'ni layer 2 ni asosiy funksiyasi mana bu degan. Buni 50 qilamiz. Hop, mana ozmuncha kamaydi. 5 qilsak ham bo'lar ekan. Sal pal dog'dug'lar qo'shiladi yo bu yoqda, mana qaranglar. Sezilmabdi mana. Ozgina bo'rtibroq ko'rsataman. Bo'rtibroq. Mana bunaqa narsa qo'shilish uchun xizmat qiladi. Mana o'ta dog'dug' bo'lib ketdi. Ya'ni bu narsadan nimaga foydalanishingiz mumkin? Oppoq tekstura bo'lsa, qanaqadir dog'dug' qo'shgani, shunaqa kompozit bilan berib, o'zini ishlatsanglar ham bo'ladi mana. Qora joylar mana bunaqaroq chiqadi, cho'mniroq bo'lib qolgan joylar o'zi chiqadi. Ya'ni teksturani o'zi qorayadi xolos. Bunga masalan qanaqadir effekt qo'shilib qolmaydi. O'ta ham ko'p, shuning uchun biz 10 qilamiz. 10 normalniy bo'lsa kerak. Вот endi mana buni paylingini ochirib qo'yamiz. 2 roq qilib. Chunki juda ham katta o'zini abiyoni tekstura grязи. Shuni hisobiga. Ba'zi joylarda mana bunaqaroq bo'lib ketgan, ba'zi joylarda yo'q. Nima kerak bo'lsa agar ko'pchilik holatda masalan kamdan kam ishlataman bunaqa narsani qo'shib. Ya'ni bu 5 shovni emas ekan, mana ko'rib turibsizlar. Kelinglar bo'lsa ham shuni 5 shovni qilib olamiz. Hozir bo'lmasam modelga ta'siri bo'lishi mumkin. Photoshopda ishlashimiz kerak. Hozir buni taylingni birga bir qo'yib oldim. Rabochi stolimizda dedi. Mana rabochi stoldan boyasi chat qilgan kartamiz. Mana buni Photoshopga bitib olamiz endi. Bu bilan ishlov berishimiz kerak. Так. Ctrl T o'rtaga olib kelamiz. Shift ushlab turgan holatda olib kelsak mana yo'q, bu yoqda o'rtasiga qo'yib beradi.
Keyin Ctrl C'ni basamız, kopya kılamız. Ve Ctrl T'ni basıp durup kayınını horizontal kılamız. Şimdi bu düşün diyen bu ikilasını yan basıp paske Ctrl C kılamız. Ctrl C paske çıramız. Bugün de endi payörünü vertikal yapmamız. Yemin tak. Kontrol. Şunu mu? Şey mi? Anlatsam şöyle. Kontrol. Kontrol. Bana şimdi shift bana hamasını talep. Kontrol takılıp. Bak 1600 gibi 1600 bu. Şuna kadar az yine kopyeter aldık. Tiling yine. JPEG. Bir sahne tutup koyalım yani. Kaç istiyorsan güçlü rakılıp. O da eğer ben de özgürgen sezilse. Özgürüş. Yani özgür sıra sezildi. Yani bayağı iyi nispeten aldım önce. Mesela yaxşı ray efekt verdim. Kayarada dağları var. Kayarada da yok. Ne kadar efekt buldu. Bunga juda ham ehtiyotkor bo'lishimiz kerak. Ja 10 emas, 7 ko'zga tashlanib tashlanmaydiganroq effekt qilishimiz kerak. Bu narsani qaydan o'rganganman men desanglar, mana bitta koronada nima bor? Ja xuddi shunaqa emasmi? Korona materialda kartasi ham bor, mana shu kartadan foydalansanglar ham bo'ladi, ya'ni вот именно qani tak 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 fabrik mana. Shuning eng pastida mana bu materialimiz bor. Olib kirsak mana tushdi o'sha. Xo'p, mana shu materialdan foydalanayotganda mana qanaqadir cho'tki effektlari bor. Kartalar, patron. Mana bitta ham mana kartalardan foydalangan. Shunda aytmoqchi bo'lganim mana bizda foydalangan narsadan foydalangan. Maşinda masalan kopya qilib turib, agar sizlarda yo'q bo'lsa mana buni o'rniga ulab qo'ysanglar bo'laveradi. Endi masalan qarayapsizlar, endi bunda masalan yaxshiroq, kuchliroq kachetadagi teksturadan foydalanilgan. Mana endi sal normalniroq effekt chiqadi. Yaxshiroq effekt chiqdi. Tak. Ana render tipi kimga qanaqa bilmadim. Mana endi holat ko'pchilik holatda mana bir qilib qo'ysa, mana bunaqa tufta holatda ko'rinadi. Materialning zo'r bo'lgani bilan kontrast bermasanglar, mana bunaqa mulchashniy o'xshab turaveradi. Shuning hisobiga mana 5 beramiz. Qanchadir nisbatan yaxshilandi. Sharpening blurring'da endi 3 qilib ko'rsak mana o mana ichidagi narsalar ham ko'rinadi. Endi mana shu yerda 3 berishga shoshilmaymiz. 2 berib turib, 2 berib turib. Mana bu tayinlangida endi ozgincha yana muammo bor ekan. Shuning bo'yicha shuni 8'dan qilib ko'rsaymi? Juda ham kichkina o'sayapti menga tayinlangi. Ozgina katta etirsak 8'dan qilsak mana bu narsa kichrayadi borgan sari. 8 ozgina nima bo'ldi? 5 mi? 6'dan qilaylik. Shu nozik narsasi nastroykani, materialni nastroykasi. Buni har safar qilishinglar shart emas. Tayyor qilsanglar bir marta. Keyingi modellarda o'zi qolipiga tushib olganinglardan 3D keyingilariga shunday bosib yuraverasiz. O'zinglarni materiallaring bo'lib qoladi. Kuchliroq kachetadagi material chiqadi. Mana ko'rishinglar mumkin. Tak, endi mana fabrikani ochirib ko'ramiz yana ham. Shuni kontrasti endi bizga shu holatda. Xo'p, bir 3 beraylik. Juda ham yorqinlashtirib ko'ramiz. Вот. Именно так. Bu yoqdan kelayotgan. Yo, fabrik yetar ekan, normal ekan. Oshirib olmaslikka harakat qilishimiz kerak. Ikki yaxshi ekan.
ko'tarib pasaytirib o'ynab ko'rib oxiri bitta xulosaga kelishinglar kerak. Mana asosiy rezultatimiz shunaqa chiqdi, ya'ni qaysidir joylarda mana oq joyda bor. Ya'ni deylik mana shu oq joylar sizlarga qora ko'rinish kerak bo'lsa, mana maskamiz bor-ku. Shu invert degan xususiyati bor mana bitta. Invertni bitta yoqsak, qora joylari oq, oq joylari qoraga aylanib qoladi. Qaraylik. Ya'ni boya qorayib turgan joylar oqardi, oqarib turgan joylar qorayib qoldi. O'zi holat yaxshi, shuni hisobiga endi mabodo teskari holatda ishlatmoqchi bo'lsanglar shunaqa qilib ishlatasizlar. Faqatgina mana oq qora obyektlar. Tak, mana normalni ham, bularni ham qo'yib oldik. Mana asosiy materialimiz bo'ldi. Tak, mana ko'rishinglar mumkin. Tak, endi qaranglar, yana bitta narsa bor. Ko'pchilik holatda soyasi chiqmay qoladi materiallardan. Soyada mana bunaqa Corona AU degan materialimiz bor. Buni Uncluded Color'ga ulab ko'ramiz. Qanaqa effekt berishini hozir o'zingizlar ko'rasizlar. Mana qora, ya'ni qanaqadir obyekt bilan пересечение bo'layotgan joyda qoraroq effekt beradi. Buni nastroykasi mana bitta mana расстояниесi bor. Shunga mana yaxshiroq qilib mana yonboshlarda qoraroq chiqishi uchun soya yetmay qoladi. Shuni holatda mana to'g'rilab chiqsanglar bo'ladi mana. 1 mm, 2 mm. Endi bu hozir mana model menimcha razmerda yasalmagan, shuni hisobiga sal pal qo'shib qo'ysanglar ham bo'ladi. Ko'p holatda kerak bo'ladi. Hatto ishlatmasanglar ham mayli buni. Mana Corona AU. Tipa soya qo'shish uchun xizmat qiladi bu ham. Nabog'da kerak bo'lsa alt bilan bosimda olvarsanglar yo'g'ib ketadi. Ya'ni buni sug'urib, bundan chiqarmasdan shuni olvorasizlar. O'zimizdan mana katsitamiz. Menimcha yaxshi chiqdi. Endi buni render mana bitta renderga qo'yish uchun biz bitta ikkita narsani to'g'rilab olishimiz kerak. Mana bir render setupdan noising degan narsa bor. Denoising, noising. O'sha yerda mana Corona high quality ga qo'yib olamiz. Bu yerda nastroykasi turursin. Komandaga o'tib turib, mana bitta 2000-2000 qildik, yaxshi. Endi noise level degan narsa bor. Shu narsa orqali render qilsanglar, iloji boricha kompyuteringizni ham saqlaysizlar va vaqtingizni ham tejaysizlar, chem past limitdan ko'ra. Noise levelni bir qo'yib qo'yasizlar. Interaktivni yoqib qo'yasizlar, hammasi joyida ko'rdinglar, o'zi zo'r. Sizlarga yoqdi mana kartistasi. Endi stop bossizlar, bitta renderda bossizlar. Avtomatik mana noise level turadi. Mana shu narsa har mana bitta pass ham ko'rsatadi, nechta pass bo'layotgani, ya'ni render jarayonini necha marta olib borayotgani. Deylik mana bu bitta pass bo'ldi endi. Mana bitta mana o'zi ikkinchi pass ketyapti. Shu ikkinchi pass bo'ladi. Mana shu 5 pass bo'lganda har noise level o'zgaradi. Biz har bitta deylik hozir meni kompyuterim ko'ray tipa 9-chi pokoleniya, 9-chi pokoleniyaga o'xshagan, ya'ni Ryzen 7 3700X shuni hisobiga tez render qiladi. Kimda har xil toshga bog'liq bu narsani render qilishi. Mana katsito chiqyapti borgan sari. Xo'p, agar kimda mana уже noise level 5 bo'ldi aytganimdek, mana 5 ta kelgandan keyin shu narsa birga borib o'zi bir 15 tacha past bo'lsa kerak. 3 minutda uzog'i 5 minutgacha render bo'ladi. O'zi render bo'lguncha biz nimasini gaplashib turamiz qolganlar bilan. Keyin bitta nimasini ko'rsataman, xudo xolisi katsitasini hozir render bo'lib tursin. Kimda savol bo'lsa savolni berib turasin. Okay, klassik modellarni 3D-dan tashqari qaysi saytlarda qo'ygan ma'qul? CGTrader'ga qo'yganingiz yaxshi. CGTrader'da ham sal-pal savdo bo'lib turadi. 3D bazada unchalik ko'rmadim. CGTrader'dan qanchadir kattaroq platforma. Bo'ldi, keyin TurboSquid ham yaxshi. TurboSquid'ga faqat panel ochishingiz kerak, shu problema bo'lyapti.
Pioneers bo'lsa problem emas. Shunday olib qo'yib, o'tkazaverasiz. Puli yetganda nima bo'ladi-da faqat. Javohir Ravshanov savoliga javob berdim. Kimda yana qanaqa savollar bor? Ben render sahneni qo'yib qo'ydim. Render bo'lish jarayoni. Ungacha kutib turamiz. Tak. So'k ketyapti. Rahmat, Javohir Ashirov. Endi 1 soat bo'pti render nima stream boshlaganimizga. Render качествосини ошириш. Tayyor modellarning teksturasini qanday olsa bo'ladi? Pipitga bor, o'sha orqali tars olasizda. Shu qo'yib yuborasiz. Hozir uni ham ko'rsataman. Trevor'ga qo'ygan modellarni boshqa saytlarga qo'ysa ham bo'ladi. Da, bo'ladi. Zo'r bo'ladi. CG Trader, TurboSquid, hammasiga qo'ysanglar bo'ladi. Ya'ni 3D'dan birinchi o'tgan bo'lsa ko'proq, ya'ni sizlarga 3D'da tayyor tekshiruv nimasida, agar fayllaringda muammo bo'lsa ham tekin tekshiraverasizlar. Ya'ni free berdimi, o'zi uni boshqasiga qo'yish kerak yo'q. Balkim sotilar sotilmasin, uni 3D'dan o'tganini qo'yganinglar yaxshiroq deb o'ylayman. Chunki olayotgan odam ham de ko'rib bilib olgisi keladi. No, lekin agar 3D'da bor modeli, lekin boshqa saytlarda sotish qiyinroq, savdosi kam. Savdo o'zizda qanaqa ketyapti 3D'da? Lekin 3D'da o'tgan CG modga o'tmayapti chotda. Unisini bilmadim. Ja CG modga qo'yavermayman men. CG trader bilan bir TurboSquid'ga keyin 3D bazaga qo'yib ko'rdim. Atayimni ko'proq faqat 3D'dagi asosiy maqsad qilib o'shani qo'yaman. Qolganida to'g'risini aytish kerak, umuman savdo yo'q ham. Doniyor Uktanov, ya'ni savol beribdi, menda savdo qanaqa? O'zim 3D'dagi kam qiziqqanim sababli. Qaranglar. Savdo yaxshi, nolimayman. Dazim ham, kranchalarim ham sotilgan. Faqat chetda ko'proq sotiladi meni modellarim. Ya'ni 2 mana mamlar mana bitta bitta ikkita ikkita 5 ta sotiladi. Lekin kreslolarim qandaydir 5 ta 6 ta sotiladi. 5 ta 2 ta mana. Endi bu yangi akkauntimdi. Eskilari ban yegan. Shuna hisobiga uncha ban yegandan keyin 3D'ga qiziqish qolmagan. Faqat zakazga ish qilaman. Yangi model qo'yib qo'ydim. Faqat lekin qandaydir atkaz kelyapti 3D'dan, tushunmayapman o'zim ham. Shu dars boshladim 3D'dagi уже pro olamiz bu masala deganimdan keyin без комментария hamma yoq tik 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 o'chirib yuboryapti, umuman tushunib bo'lmay qoldi qanchalik качествосини yaxshilan, keyin oxiri o'lar ekanda shu narsani qilib ko'rdim. Mana qaranglar, sizlar ko'rsatsam mana mashinani ham отказ qilishdi. Keyin вот mana bu modelni ham balkim o'zimda ham ayb bordir, ko'proq faqat отказ bo'lgani uchun уже qo'ygim kelmayapti. Bitta qo'yib ko'rdim, agar yana shu ham o'tmasa endi вообще qo'ymayman bundan buyon. Boshqa akkaunt ochib mebeldan yurolasib umuman asushini qo'yamanmi? Free'ni 320 ta skachat qilishganmi? Mana qaranglar, 3200 ta, 320 ta deymi, 3200 ta, bunisi 1453 ta, bunisi 4500 ta skachat bo'lgan. Mana bular sotilganlar, mana 21 ta sotilgan. Bunisi 13 ta sotilgan. Endi barakada, yo, Xudo bergan rizq. Mana bugun sotildi, mana qaranglar. Profilda turgandim. Asabim buzilib. Qarasam, sotilib qolibdi. Mana 184 rublga chet elda sotilgan. 3D Sky'da.
Hop, men Bekmurodov ham Abdulbori aka ham zo'r qilyapti mana. Modellarni anchagina ko'paytirib yubordi. Kim o't 3D Kid bu ekan. Animation'da rahbari ko'p qo'yadi model. Qizil oluvdi. Bugun ochiluvdi. Avtomatik uje 8'te model Pro aldı. Mana bitta turib. Tırstatız şular ham avtomatik uje Pro aldı. Yaxshi. Omadlarini bersin. Nu shunaqa. 2200 ta pro bo'lsa ya. Qaniydi, qaniydi. 2200 ta pro sotilganda ya. Uyda yotaverardim-da. 21 ta sotilgani qachon qo'yilgan saytga? 2020 20-yil adashmasam. 20 yil yo shu 21'da boshlardi. Shu nima nickname'ni almashtirdim. Keyin daftar rojdeniyalarda ham boshqa qilib tashlaganda shuni almashtirsam o'zi menimcha fake account deb o'ylayapti. Ya'ni account o'zgargandan keyin shubha qilishyapti menimcha. Shu o'tmayapti. Shuni avtomatik o'chirib yuboryapti. 5 o'ta çıvalı koy koydum. Free bir yaptı fakat. Free. Şans düşürmeyi. Basış gerek aktif olsa otuza gerek. Daha doğru. Aktif olsa otuza. Fakat biz şunu bana bas tur şeyle de modeli. Toktatmazsan fakat basış gerek. Mesela free verse modeli uçurup yana kayıtta yüklemezsen. İşte free'ni uzu diyeyim. Render'da kayıttan kıptır. Yani uzuya koysayla otuza. Tak, kareler endi. Hop. Bizani renderimiz qancha qoldi? Statistikaga qarasak, o'sha 32 ta pas bo'pti. Mana 10 minut bo'lay debdi. Agar bizaga shu kartista qoniqtirsa, mana o'sha 2 noizdan pas bo'ldimi, o'sha stopni bosaveringlar. Shu 1.61 mana. Shu kartista yetadi. Endi noise level, mana bunaqa shumlarini, agar shum ham qolmaydi ungacha mana. Biror joyda masalan, nabodo shum bo'lsa, şu şumlarını tozalab taşıydı. Noise level. Uje mana denoising sistemi ishlayapti hozir mana. Denoising mana shu tugagandan keyin avtomatik mana bu ham smayliga aylanishdan to'xtaydi. Vot to'xtadi. 33 ta pas bo'ldi. 10 minutga yaqinda bitta rakurs renderini oldik. Vot ko'rishinglar mumkin. Endi buni 3D'ye qo'ymayman chunki zakazga yasalgan avtorskisi boshqa odamni. Просто uni render qilib ko'rsatdim. Shuning hisobiga mana shunaqa render qilsanglar bo'ladi. Вот, endi qaranglar, yana bitta narsa. Man buni teksturasi, ya'ni tayyor materialdan foydalanib ko'ramiz. Mavzularni o'chiramiz-da, bularni bir-biriga ulab. Ya'ni oldin shunaqa qilib 3D'dagi o'tkazardim. Вот, mana buni ham mundoq qilib. Ya'ni kerak emas narsalarni o'chirib yubordim. Ya'ni mana bunaqa MTL qo'lardim. Output'ini shu yerda masalan mana shuni 85 qilardikda. Keyin mana qizil rangli obyektni materialini berardim. Так, qarayla endi. Вот. Qanaqadir bir g'alatiroq rang tayinlaymiz. Tak, deylik, mana bu cho'lni yo zelenimi. Saturation pastroq qilib. Tak, pulsga o'tib turibmanmi bunda. Chiqsa ham menimcha yetsa kerak. Tak. Endi. Ama output'ı şunu 3'ten koyalım.
Yani nima bo'lar ekan? Qachis to'as. O'zi sal pal yaxshilandi, yana ozgincha. Bu glavni biz aytgan effekt bermaydi baribir. Masalan, pro modellarni materialiga o'xshamaydi baribir. Shishini har xil modellardan qanaqadir grezler bir chotki narsa chiqmaydi. Hozir taki kommentariy yozdi, ko'rganmisizlar? Ya'ni nima dedi? Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Murodjon, yaxshi keldingizmi? Ha, boshlab yubordim. Xo'p, qaranglar. Pro modellarni qayerdan uxlatsa bo'ladi modelni, ya'ni materialni qayerdan uxlatsa bo'ladi, ya'ni olish deganligi, uxlatish ni to eshitilmasin. Вот, Telegram. Mana Telegram'da. Bizani любимый saytimiz 3D Line. Любой masalan 3D Line deyilgan. Bizaga man modelda nimasi yoqdi yoki man kachistani oshirish uchun ham masalan shuni olib turib 3D'ga bosib yubormaydi. Ban yechinglar mumkin, xavfi bor lekin. Buni o'rgatib qo'yib keyin ertaga men baloga qolib ketib qolmay. Вот, mana bu yastiqni teksturasini olib ko'ramiz. Masalan, ko'zga tashlanmaydigan tekstura, ya'ni asosiy главный фондай tekst materialni olmaylikda mana bu narsani olamiz. Sizlar bilan открыть папку qilamiz. Так, buni o'chirib olamiz. Дополнительно, keyin изолить turib, bu yerda parolini so'rayapti. Parol 3D line bu. Hop. Mana shu modeli. Bizga koronasi kerak, V-Ray emas. Shuni olamiz. Bu yoqqa olib kelib import qilamiz, merge qilamiz. OK qilamiz. Bitta qo'yamiz shu yerga. Уже 10 barobar katta hisobda ochildi bu. Biza mana kam sekin ishlaganmizmi yo hozir mana. Bularni agar ko'rsak razmerini. Demak, biza 10 barobar kichkina millimetrda ishlab qo'yibmiz razmerni. Endi relink qilishimiz kerak. X relink qilib turib, mana bunaqa skriptinglar bo'lsa, teksturasini topib olishimiz kerak. Hozir skachet qilgan faylni topib turib, ana o'sha masalani ko'rsatib qo'yamiz manzilini. Va endi buni biz masalan olishimiz kerak materialini. Вот korona material. Bu ham masalan o'rganib chiqsanglar bo'ladi, mana qaranglar. Ikkita tekstura qo'yyapti, muhimi teksturasi sifatli. Mana. Ikkita teksturani qo'yyapti-da, color correction'dan o'tkazyapti, falloff'ga joylab qo'yyapti. Bo'ldi. Keyin bitta bump ulab qo'yyapti. Hali ko'rsatgan. Mana shu narsani o'zi qaranglar. Qanchalik effekt berishini ko'rasizlar hozir. Faqat teksturani to'g'ri tanlashda-da gap. Bizda masalan streamdaligim uchun juda kuchli saytlardan topolmadim. İzlanışke oturup izlenganımızda zor zor saytlar çıkardı. Aşetten mesela yükleyip görüp şarpını uçurup dursa gembe olur adı. Hop şarpını uçurup dursak hem de kara yaxşıra efektli ki ana karayla. Falloff'ta bir ipteki zor çıkıptı. Karayla indi. Hop unwrapped binamız. Tiling'i aşıramız. Вот именно так. Yoki agar bu yerdan qilishim qiyin desanglar Anurobdan. Mana bu yerda o'ziga o'tib turibman. Boya men ko'rsatgandek. 38 ekan. 16'dan qilsanglar ham. 2 barobar katta bo'ladi. Oy, uzr. 16'ga 16 tayalini qo'yib turib. Bu 2 barobar katta bo'ldi. Endi mana biz asosiyani moslashimiz kerak shu materialga moslab. Demak, mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Bu mana bunaqa effekt bera olish kerak. Ya'ni o'ta cho'mni emas.
shu holatni chiqarishimiz kerak biz. Agar chiqara olmasak bizada ayb bo'ladi, ya'ni bizani sahnamiz yorug'lik sifati past yoki qanaqadir to'g'ri yorug'lik berolmayapti. Hop. Bu yerdan sal ozgina oshirdik. Ya'ni 1,5 barobarga buni yorug'ligini ham ozgina ko'taramiz. Modelda ham haligi складкаli joylar yo'q bo'lgani uchun material o'zini tutishi ozgina g'alatiroq. Освещение bilan yaxshi ishlashish kerak, iloji boricha. Вот. Ozgincha kutib tursak, mana material ham zo'r bo'lib o'zini efektini ko'rsatadi. Endi buni mana qaranglar. Jamiyatda zo'r qilib ko'rolmasak, modelni o'chirib turib, material bilan ishlayotganimizda. Sferaga mana doro qilib turib. Sferani avtomatik UV'si bo'ladi. Material berib ko'ramizda. Endi render qilsak, mana bor xususiyati ko'rinadi. Modelda nimada o'zini tutishida. Turbosini berib qo'yamiz. Qanaqa effektga ega, ya'ni teksturamiz qanaqa va nimalarni o'z ichiga olyapti, qanday xususiyatga ega bo'lyapti bu tekstura. Render studiyani sal pal to'g'ilab olamiz. Вот. Materialda mana shu yerdan ko'rishinglar mumkin. Nima bo'lyapti? Qayta problemalar bo'lyapti. Tak, endi. Buni oldingi holatiga qaytarib ko'ramiz. Ya'ni 8 8 mi? Buni noroq qilib turib. Yo'q, joyiga qaytaraylik. 8 8. Buni ham 8 8 qilamiz. Вот. Taylinglarini, nimalarini o'zini общий mana holatda ko'ra olishimiz mumkin. Material qanaqa holatda bo'lishi kerak. Modelga tushgandan keyin taylingini yoniga modelni qo'yasizlar-da, shunaqa qilib moslab olsanglar bo'ladi. Material. Endi освещениелар umuman bo'lmasa, ya'ni faqatgina HDRide o'zi bilan render qilsak ko'p bo'ladi unaqa, mana HDRide o'zi bilan qopqorong'i holat. Ko'taramiz ozgina. Va sanam foydalangan HDRimizni topamiz. Rotate tanlab olamiz da, mana bunaqa narsa chiqadi. Aylantiraveramiz. Qachonki zo'r effekt olmagunimizcha. Deylik, men faqatgina hozir sferada ko'rsatyapman. Sizlar o'zingizlarga moslab bir yaxshiroq tarafini topib, masalan, yorug'lik yaxshiroq tushayotgan joyda HDRide rotate qilib, mana. Deylik, mana mana bu taraflardan tushib, bu yoqdan. Qanaqadir HDRide qo'yib foydalansanglar bo'ladi. Materialni tushunib nima qilib освещениені sal pal yaxshilab oldik, hamma tarafdan yorug' tushyapti. Endi sizlarga bitta narsani ko'rsataman, o'zimdan qiyos qilib ko'z chalg'ib qoladi ko'p render qilaversanglar. Qaranglar, mana bu narsani ko'rsataman. Bu narsa aniq 3D'dagi o'tmaydi, chunki materialni kat situatsiyasi вообще past. Hozir ko'rinyapti. Materiallar kat situatsiyasi slishkin past, fall off yo'q. Mana birinchi o'zim render qilganimda mana umuman
tayinlanglar bilinib yotibdi, mana xatosini ko'rsanglar mana bitta mana turba sumka ham berilmagan, lekin mana chiroyli qilib brendda qildim. Manba mana ozgina kachestvosi oshgan, mana material fabrik bilan biror soatcha ishladim, mana bunaqaroq yaxshiroq narsa chiqardim, lekin bu ham o'tmadi. Keyin sabab qidirdim, nimaga o'tmayapti dedim. Вот именно shuni o'zimga o'zim savol berdimda. Keyin modelni ko'rdim, birga bir qilib yasadim, ya'ni oldingi modeli ozgincha boshqacharoq qilib qo'ygan ekanman. Lekin ko'p holatda menimcha nima bermasa kerak deb o'ylayman. Masalan, modelga e'tibor bermasa kerak deyman, ya'ni mana bittani kattaroq qilib qo'yganman. Mana bittalar oyoqlari juda ham semiz bo'lib ketgan edi boshida yasaganimda, mana bittalari ham. Keyin rakursni aytishyapti, keyin ko'p akalardan so'rab ko'rdim, rakursni yaxshiroq qilib ko'ring iloji boricha dedi. Model o'tayotgan hozirgi holatdagilardan hammadan so'rab yuribman, nima asosiy качество, nima bo'lyapti, qayda problema bo'lyapti desam, shu renderizda deyapti, ya'ni mana shu holatdagi render ham 3D'dagi o'tmayapti, tushunyapsizlarmi? Demak, shu holatdan ham yaxshiroq render qilish kerak. Endi yaxshi renderda qanday topishimiz mumkin desanglar, mana 3D'dagi o'tayotgan modellar, ya'ni 3D modeliga o'tamiz. Qaysi model? Ya'ni to'pda turgan mana. Ya'ni yangilarni ichida to'pda turgan model. Mana. Mash tekstura. Prosta tak mana. Oddiygina mana. Tekstura berib qo'ygan. Mana shunaqa kachestvoda chiqarsak ham bo'ladi. Demak, o'tar ekan shu. Deyishga shoshilmanglar deb qo'yay. Men shunday render qilsam o'tami yo'qmi desanglar, birinchi yangi bo'lganinglardan aniq qiynaydi. Shuni hisobiga mebelda fabrik bilan ishlash ozgina problema. Buni ham modelni o'zim yasab yurdim, mana o'tibdi. Yaxshi. Bu ham mana to'pda turibdi-ku. Ya'ni fabrik bilan ishlangan, mana ko'rsanglar model yaxshi yasalgan. Anvar opa olingan chiroyli qilib. Shuni hisobiga mana o'tdi bu ham 3D'da turibdi. Вот sofala. Sofalarda renderda juda ham maksimal ishlashga harakat qilinglar. Ikkita render qilasizlar oldindan, keyin mana bunaqa qilib Photoshopda proyeksiya qilasizlar. Ikkitani bir yonma-yon qo'yib, mana har xil holatda, bittani o'zini qo'yib qo'ysanglar ham o'tmasligi ehtimoli kattaroq. Mana shu holatda главный превью mana bu. Главный превьюga bunaqa qilib qo'yib qo'ymanglar. Renderlining zo'r bo'lsa ham o'tmaydi. Вот, qaranglar. Material качествосини қайдан кўрамиз. Увеличити битта боссанглар, реальный качестводаги жуда ҳам кучли ҳолатдаги кўрсатиб беради мана. Мана кўряпсизлар. Яъни қўл тейса мана қанақадир нимада. Мана бунақа ғалатироқ нарса бўлиб қолади, яъни ўтирган жойларинг ҳам фабрикдан озгина мана бунақа хусусият беради. Шу нарсаларгача эътибор берилган моделда, яъни тик kiz model emas, ancha muncha ishlangan Marvelous'da ham даже topologiyasini ko'raylik-da, даже вот Marvelous emas ekan, Max o'zida ham ancha ishlab qo'yibdi. Nima, mamutlari ham Marvelous ekan. Iloji boricha sizlar ham modelga ham e'tibor beringlar, ko'pchilik modelga ham e'tibor bermaydi. Birga bir yasalsin, deyapti. Keyin вот qaranglar, yana bitta narsa o'zimda bor fikr, mana u IT ma'lumotlarda. Hop. Profilga o'tamanda сообщениелерда menga modelizatsiya bo'yicha yozdim, so'kinib ham yozib yuborganman, bunga e'tibor bermanglar, общасам uzilib ketdi. Mana объясните пожалуйста каждый раз вы удаляете модель что вам не понравилось deb конкретно desam, umuman e'tibor bermayapti. Keyin mana bunaqa render qilgan edim, nega turgan bo'lsa. Вот qizig'i hozir sizlar bittanasi zonasi ko'rsataman, men 3D'dan qanaqaligini bilmadim, qaranglar, ko'ryapsizlar mana buni. Вот shuni kichkinasini qabul qilmayapti, kattasini qabul qilgan, kichkinasi yo'q turibdi. O'zimcha o'ylayapman, mana bitta qanaqadir nur effekt yaxshiroq tushganmi shuni hisobigami deb o'ylayapman, ba'zida esa yo'q, o'tmay ham qoladi. Hayronsizda mana xuddi o'sha narsa, xuddi o'sha narsa o'tmaydi.
Bazıda moderatorlar da bunday bo'ladi. Free bittasi free bersa, ikkinchisiga qo'ysangiz, ikkinchisi pro berib yuboradi. Jinni bo'lib qolaman shu narsaga. Umuman haligi tridini fakt bilan tushuntirish qiyinda. Odamda baribir anaqa qoidasi yo'q, bunday qilsang bunday qilsang o'taveradi. Agar robot bo'lganda masalan yo'nalishini topib nima qilib o'tgan did bilan ishlashadi shuni hisobiga yana ham qolipga tushib olasizlar oxir uyoqdan bu yoqdan masalan romskiy qanaqaligini tushunib olasizlar. Hozircha o'zim ham tushunolganim yo'qman, ancha vaqt ketadigan bunga. O'zimdan ham shu 10 kundan beri o'zimni o'zim ustida ishlayapman. Xudo xohlasa yana ham renderlarni kuchaytirib shu portfolio kanalimga tashlayman, o'shanda bir ko'rasizlar. Xudo xohlasa yaxshi chiqsa dal chiqib ketaveramiz. Ko'proq 3D modellarni yasab ko'raylik, iloji boricha murakkablarni keyingi darslarda Mario dasturini ham ko'rib chiqaylik qanday ishlashini. Hop, ko'rib chiqamiz. Tak. Kuzatayotganlar bormi? Zerikmayapsizlarmi? Like bosinglar. Вообще kami like qandaydir. Tirs-tirs. Bospasinglar o'sha. Ana shu 100tadan oshsa salimde maza qilib nima qilaman. Уже yana masalan nimamiz tushib ketyapti. Aktivimiz qandaydir. Hop. Translyatsiya началась. 91 minut bo'libdi. Yaxshi yaxshi like bosib. Endi qaranglar. Renderda sal pal tushunib oldinglar. Hozircha qo'limdan kelgancha o'rgatdim. Shu holatda sizlar ham render qilib ko'rsanglar, xudo xohlasa aniq o'tadi deyalimmi? Nu sababini qilib iloji boricha qayta qayta qilib ko'ringlar. 3D-da xudo xohlasa omadinglarni bersin, zo'r o'tib ketsin modelinglar. Nu nimaga tashlab ko'ringlar o'zimga ham, xudo xohlasa u joylarni ko'rsatib yuboraman. Ja yarki bo'lib ketmasin. Eng asosiy narsa mana shu soyada. Вот, keyin qaranglar yana bitta narsa. Hop, manba sообщение keldi. Yaxshi. Man bitta narsani ko'rsatmoqchiman sizlarga. Soya bor-ku, soyaga ham juda ham e'tibor beringlar. Mana bitta kelayotgan soya. Bu yoqdan orqadan sal ozgina soya berib qo'yganman mana fabrikda ishlash bo'yicha. Endi bu masalan maksimal 4-5 soatlik ish, buni darsda ko'rib chiqish ham qiyin. Mana o'sha har bitta narsasigacha ishlab chiqdim-ku. E'tiborli bo'lishimiz kerak demoqchiman. Mana bu soyalariga keyin lightlarni effektiga tushayotgan lightlarni effekti shulargacha e'tibor berishimiz kerak. O'shanda masalan materialni kattasini nimasini bemalol до конца четкий qilib ko'rsata olamiz. Faqatgina bitta HDRI'da o'zi bilan ham effekt chiqarayotganlar bor, o'tayotganlar ham bor mana. Kimligini aytayin. Zatilla 3D degani bor. O'zimni shogirdlarimdan oldin ko'rib chiqardik. Mana qaranglar. Вот. Bitta HDRI'da o'zida render qiladi. Lekin Pro'da turadi mana modellar. Kattasini zo'r olgan, materiallarni o'zi qo'yib olgan, o'zi ranglarni tanlagan. Keyin trend color'ga mana bunaqa effekt bilan yaxshi ishlagan. Qaranglar. Trend interior color. Colors deylik mana. Interyerdagi mana mebellarni ranglarini mana shu trenddan olishinglar mumkin. Ya'ni qanaqa rang mana. Manba rang trend hozir. Manba rang mana zangor. Keyin mana divan rangi mana bunaqa. 3D-da ko'rsanglar ham shularni ochib yotibdi. Kim mana? G'alati kulrang sifat. Tipo minimalizmda bitta turida endi bu hozirgi interyerda. Interyerda qanaqa ranglar ishlatyapti? Shunaqa ranglar chiqaringlar. Ya'ni iloji boricha bitta referens qilib yoningizga qo'yib olasizlar, shu materialni shu effektni chiqarishga harakat qilinglar. Referens tanlaymiz-ayu masalan armchair deb yozsak, o'sha tayyor sizlarga shablon bo'ladi. Deylik, mana shu modelni yasagan bo'lsak, mana shunaqa yo'ldagi, mana shunaqa narsalari bilan cho'tki effekt
yorug'likni ham xuddi shunaqa chiqarsak xudo xohlasa aniq o'tadi. Mana bitta masalan men aytgan nima bor ekan effekt, ya'ni mana bunaqa dog'dug'lar, keyin mana bitta fabrik yorug'lik faqat oldindan berilyapti, orqadan qanchadir nisbatan qaytib urilayotgan narsasi bor. И вот, и сіздер білген біттен асаған көрмәп біз. Аз, Ctrl Z işledi mi екен? Так, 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 так. Сайлап өтіп ташлаппыз, материалдар білген ішлаппыз. Аз, модель өзіні. Аман. Вот. Soyali render qilishdi qanaqa qilinadi? Uni ham bir ko'rsatib ketay. Light. Ochsamiz. Leftdan qaraymizda mi? Bitta tirs, keyin bitta. Deydi, shift chain bosaylik. Keyin mana bu yerda shuni fillet qilib, mana bu yerni ozgina ochamiz. Bu ham qanaqadir soya bilan ishlasham qanchadir o'zini nimasi bor, effekti bor. Anchagina modelda ochadi agar soyali render bilan render qilsanglar. Jumchasi ishlolmaydi lekin soyali bilan. Hozir lekin ikkalasini ham farqi yo'q. Soyali qilasizlarmi tagida, bez soyami? Вот, mana buni ozgincha ko'taramiz. Keyin ekstruddan общий mana shu holatda davra qilib qo'yamiz. Mana. Qaranglar. Tagida soyalar tushdi. Mana bu effekt berishlar ancha o'zgaradi. Nimalar? Modelni ham sifati ancha oshganga o'xshab ko'rinadi o'zingizlarga mana. Tabi tipa bitta interyerda turgandek bo'ladi. Endi bunga material berib qo'yishinglar kerak. Material Corona MTL. Ya'ni mana bu plane o'ziga ham oq qilasizlar mana. Oq material berib qo'ysanglar mana tagida qanaqadir soyasi bilan chiqadi. Keyin modelni o'zini kattasini ham ancha bir oshirib beradi nisbatan. Sizlar bera olmagan joylarga light kelib urilib qaytish hisobiga modelimizni kattasi oshib boradi. O'zingizlar bilmay qolasizlar. Ishonmasanglar, mana shuni render qilib turib portfolioga qo'yaman. Ya'ni streamdan oxiriga nimasi deb. Mana bu lightni hozircha menimcha kerak emas bu. Yo'q, kerak ekan. Ozmuncha mana. Otuz beş qilib qo'yib qo'yamiz. Bu yoqdan kelayotgan nur mana. Demoqchi bo'lganim mana realni soya bor. Mana yerga tushyapti, cho'tki chiqyapti. Mana shunaqa render qilinglar iloji boricha mana. O'shanda renderlaring multfilm emas, bir cho'tkiroq chiqadi. Mana toy tagiga tekkizib qo'yinglar. Hozir menimcha tegmayapti bu. Da, ozgina tegmay turibdi-kan. Вот endi tegdi mana. Xo'p, ana. Endi buni render tugagandan keyin bir kanalga tashlab qo'yaman. Soya bilan ishlash ham oson, juda qiyin narsa emas. Faqat yorug'lik to'g'ri bersak bu. Ko'pchilik har xil holatda ishlaydi. Masalan, eng aytmoqchi bo'lganim, главный borib taqaladigan narsa teksturani. Diffuz kartani zo'r tanlasanglar, qolgani cho'tga chiqaveradi. Agar ni to yorug' biyorug' yoki xiraroq tekstura tanlab olsanglar yaxshi chiqmaydi, effekt bermaydi. Bu mana zo'r effekt chiqdi, mana soya bilan renderda. O'zim yoqdi masalan. Hali ko'nglingiz chiqadi-yu renderda. Shunaqa bo'ldi, cho'tki chiqdi. Ya'ni obyekt rostdan 3D ga o'xshab, multfilm emas, bir realniroq o'xshab chiqdi. Endi yana bir man kontrastini ko'tarib ko'ramiz. Вот. O'sha shkala chiqdi. Borgan sayram bu
taylingini ko'tar, massasini ko'tarib ko'rdik. Xo'p, sal mana yorildi deb kamaytiramiz. Bu ham yoriq. Endi bunda baya 10 minutda render qilgan bo'lsa, endi bu yerda 20 minut bo'ladi bittasi. Chunki tagida ham plane bor. Atrof baya oppoq edi. Endi plane ham oq rangni ham render qiladi. Shuni hisobiga ancha sekinlashadi. Вот kelinglar buni ham masalan misol uchun yorug' qilib o'rtaga moslab. Rakursini olib oldik. Render qilib qo'yamiz. Ungacha biz mana gaplashib turamiz. Wow. Ekran yopilib qoldi. Mən indi qilgan ishim ko'rinmay qolibdi. Ekran yopilib qolganiga. Aka modelni yasashni o'zini UIS bilan qanchada sotsak bo'ladi? Qanchadan sotsak bo'ladi? Ha, anrab beribmi? U endi o'zingizga bog'liq. O'zingiz narxingizni o'zingiz chiqarasiz, men bu narsa deyapman. O'zbekistonga har xil, chet elga har xil ishlatiladi. Xo'p, mana. Katsitua shu tarzda olsak, yaxshiroq efekt beradi degan umiddaman. Sizlarga yoqdimi render, nima deb o'ylaysizlar? Bizga xohlagan ko'nglimizdagi narsa bo'ldimi darsda, yo alinaqa uncha-muncha bu narsa yetmay qoldimi, yo ozginchami? Yo umuman yoqmadimi dars? Chestnisini aytib turinglar. Shunga qarab o'zim tayyorlanaman yana keyingi darslarda. Так. Так. Ana renderda oxirgi качествосы. Aytganimda o'sha diffuse bilan follow tool'lar bu nimadir o'rgandim. Rahmat, rahmat. Yana bir to'g'riroq qilib chiqaraman, xudo xolasa. Uncha-muncha yetmay qolgan joy bo'lsa, endi masalan, ozmuncha tortinish bo'lyapti baribir. Primoyda o'tirishdan masalan, montaj yo'q, videoda primoy ketyapti shunga. O'xshamay qolgan joyi bo'lishi mumkin ba'zida. O'shaning uchun ja tekstura ko'chirishni aka zo'r foydali bo'ldi menga. Rahmat hammaga unda. O'sha galandi narsa shu lightga e'tibor beringlar. Unda zo'r chiqadi modelinglar. O'sha 15 30 ta pas olib turib, shuni to'xtataveramiz keyin. 3 tan noise level 3 tan pas bo'lsa har bitta nastroykaga e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Har bitta narsaga. Render zo'r chiqqani bilan agar faylimizni noto'g'ri qilib qo'ygan bo'lsa, u ham o'tkazib beraveradi indamasdan. Siz render to'g'rilab yuraverasiz yana qaytadan. O'shanisi bor. Bunga e'tibor berishimiz kerak. Xudo xohlasa yaqinda bir kreslo olaman. Hozir stolda o'tiribman. O'sha kresloda ham bir ajoyib stream qilamiz. Bir hafta qoldi. Sekin sekin. Hali ham ovozni ertaga olaman deyman. Nimani aka? Hali ham o'tsin darsdimi? Kreslona.
Ha, indi. Tak tak tak. Qanday fayl joylash kerak bo'ladi? OBJ yoki FBX? FBX qo'yavering ko'proq. Keyingi darsda Velvet materiallarini ham ko'raylik, aka. Barxit demoqchimiz ruschasiga. Barxitnikini ham tozalashni ko'ramiz. Uni ozgina Fallout nastroykasi boshqacharoq bo'ladi. U jam muammo emas. Fallout o'zinikini. Lekin ko'proq demoqchi bo'lganim mana shu material turibdi-yu hozir render qilgan o'sha trenddagi material. Keyin sal boshqacharoq. Chem realdagi materiallarni ham farqiga borib olishimiz kerak menimcha boshida. Demoqchi bo'lganim, kresloga qanday material ishlatiladi? Yoki sharfga qanday material ishlatiladi? Yoki ustuvoshga? Ya'ni ustuvosh materialini kresloga berib qo'ysak, u ham g'alatiroq chiqishi mumkin. Shuni hisobiga. Xullas shunaqa. Sekin sekin endi. Hop, mana renderimiz. Menimcha yetadi shu качество. Hozirgi natijani ko'rgan. Agar oramizda yaxshi render qiladiganlar bo'lsa, hozir portfolio kanalga tashlayman. Yo'q. Mayda chuda narsalariga e'tibor berib, hatto kamchiliklarni aytishinglar mumkin bemalol. Shu bilan nima qilamiz? To'xtataveramizmi? Bo'lar-a bugunga. Stream to'xtataveramizmi? Hammanglar uyqular kelib ketgandir, o'sha 12 ko'p. Xo'p, mana endi ekranni ochamiz. Evet, qaranglar endi. Mana. Xo'p, Telegram'ga joylaymiz endi. Stream natijalari. Natijasi deylik. Menimcha yon taraflarni teksturani aylantirish kerak. Old tarafga qo'shilib ketyapti. To'g'ri. To'g'ri aytasiz. Asha Anurabda ishlash kerak endi. Anurabda просто shuni berib yubordim. Ja, masalan, birga bir e'tibor berib o'tirmadim. Tak, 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 tak. Mana buni oynani o'chirib turamiz endi. Bu yoqqa o'tamiz.
Telegram'dan nima deyishar ekan? Mana. Mantlarda o'sha mana bu yoqda boshqacha ko'rsativeradi. Mantlariga ozgina nur yetishmay qolibdi. Shu tepadan ham bitta light bo'lish kerak mantlarga. Ya'ni qorayib qolgan mana. Lightda o'zida ham aytib turibdi. Nisbatan mantlari qora. Mantlari yaxshi salpal. Menimcha masjidlari ozgina qorayib qolgan. Lekin qandaydir rasmga o'tgandan keyin уже boshqacha chiqib qolaveradi. Endi qaranglar, mana shu rasmi buni sahnani qilamiz. Photoshop'ta ozgina obработка qilishimiz kerak. Ya'ni mana bir papkam bor masjidga. PNG yig'tirib sahnani qilib qo'yamiz. Вот qaranglar endi. Hop, endi mana shuni shunday ishimizda Photoshop'ta ozgina obработка qilinadigan joyi bor. Orqa fonga oq turaveramiz. Hop, buni joyini sal pal to'g'ilab qo'yamiz. O'rtaroq qilib, o't. Endi izobrajeniyaga o'tib turib, korreksiya. Keyin mana avtokontrast bersak bo'ladi mana. Mantiga o'tib turib, nasishinnest bor. Nasishinnest ko'tarsak bo'ladi. Ozmuncha qanaqadir effekt qo'shadi. Bu jabrlanib ketmaslik kerak Photoshop'ta. Men faqat ko'proq nima qilaman Photoshop'ta mana shu Sabrijiniga o'tib avto kontrastni bitta qo'shib qo'yaman bo'ldi. O'zi yaxshiroq chiqarib beradi. Avtoton faqat masalan tonini to'g'ilab beradi, ya'ni sariq bu narsa qanaqadir rang aralashib ketib qolgan bo'lsa o'shanisini to'g'ilab beradi. Ya'ni mana ikkalasini solishtirib ko'rsak. Nisbatan qaranglar. Bu qanaqadir to'qroq xususiyatga ega va qandaydir o'ziga jalb qilyapti. Aman bir ochroq, tushunarsizroq materialga o'xshab qolyapti. Mashina ham hozir tashlab qo'yaman Telegramga. Pinch emas, chipi ko'p sahnani qilamiz endi. Tak. Bu posta obработки. O'zbekchasiga yozib qo'y. Mana ingliz kurchasiga yozdi endi. Opera fotka. Ruschada uncha zo'r yozolmadim. Post obработки. Ani ikkalasini xususiyatini mana ko'rishimiz mumkin. Qanchalik o'zgartirib berilayotganini va ikkalasini xususiyatini. Xo'p. Teksturani anrabsiz ham aylantirsa bo'ladimi teksturani o'zini? Tirsa bo'ladi. Menimcha yon tarafdan. Tez tez. Anrabsiz ham bo'ladi, bo'ladi. Anrabsiz menimcha teksturani aylantirsa bo'ladi-yu. Qaranglar. Bu narsani aytayotgan bo'lishinglar mumkin. Hozir mana. Mana bitta mana Angel bor. Shu 90 gradus burilgan. Mana shuni masalan deyaroq qilib. Bu yo'nalishga yana urib qo'ysa bo'ladi. Unda masalan material ochiladi mana. Mana qaranglar. Buni chalki yo'nalishi ya'ni 61 radius turgan bo'lsa, hozir buni ham 61 qilaylikda. Mana keyin mana buni ham 61 qilsak, o'shanda ko'rinadi. Teksturani o'zini yo'lini aylantirayotgan bo'lasizlar.
Yani çem alayım yani spata mana. Bir hakkı mana. Kışı gibi yaptım ben teksturala. Yani mana. Ayrıca sezil yaptı bana, ben böyle kakalama kitiyordu. Render tolu bu mu yalnız ya, bana maç tarafı yukarı bitiyordu. Şu unwrapsız bana aylantırış bulalım. Hem çok hani çok bulalım. O'zini anvirabini o'zini yo'liga aylantirgan yaxshiroq deb o'ylayman. Boshqa savollar yo'qmi? Streamni tugatsak bo'ladimi? Yoki kimdadir bormi? Menimcha juda hamma zerikdi, chiqib ketyapti sekin-sekin. Fullufda ishlash kerak ekan menimcha deb. To'g'ri ishlash kerak. Bu material çapılganligini bilmiydi ki. Başka bir teksturadan aldık. Başka bir material. Kalpel işle varış gireği. Bu mesela yapuramızı. Tüket uramızı. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Xudo xolasi keyingi streamlarda ko'rishguncha. Ağzı yanında uçuruş gibi bak.